Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari. Haqiqiy otga ishqiboz akalarimiz uchun mana juda ko'pchilik so'ragandi. Ot boqish haqida ham bir syomka qiling. Otlardan ham foyda qanaqa bo'ladi degan akalarimizga bugun mana bitta joyga kelyapdik. Qo'qon shahridamiz. Xullas ot boqishar ekan. Ot, buqa, bu tarafi buqa akalar. Bu tarafda bir 50 tacha toy bor ekan mana. Mana shularni qanaqa boqilyapti? Foyda qanaqa bo'larga? Mana shu haqida sizlarga chiroyli syomka qilishga harakat qilamiz. Like bosib, gruppalarga podelis yaqib turasizlar akalar. Mana bularni boqilganiga 6 oy bo'pti. Sentyabrda olingan ekan. Mana 6 oyga to'libdi. Kichkina-kichkina, juda ko'rimsiz, arriq toylar bo'lgan ekan. Endi joylar to'g'ri, otga moslashmagan, o'zi molga mo'ljallangan joy ekan bu. Otga ham qiziqishib olib kelishib, mana boqishibdi. Endi xudo xolasa otxonani addelin solishar ekan. Bular o'zi molga moslashgan, mana buqa boqishga moslashgan bet molxona bo'lgan. Faqat otga qiziqishib, otam olib kelishib tashlashgan, o'sha bilan endi xudo xolasa mana bag'i bahor otxonani yangi solishadi. Xullas akalar, shular haqida sizlarga chiroyli syomka qilamiz. Like bosib, yaqinlarga, gruppalarga podelis yaqib qo'ysizlar. 1 millionga oz qoldik. Iltimos obuna bo'lib, gruppalarga videolarimizni podelis qilib, obuna bo'lishni bilmaganlarga, endi bilganlarga nima shart emas, bilmaganlar ko'p obuna bo'lmasdan ko'rar ekan mana buni bizning kanal deylik mana. Bizning videoni ko'ryapsiz mana. Bizning videoni ko'ryapsiz mana bozor olaman. Mana shu holatda ko'ryapsiz. Mana shu obuna bo'lish tugmasini ko'pchilik bosmasdan ko'radi-da. Shuning hisobiga videolaringiz kelmayapti, ko'rmayapmiz, video yuklamayapsiz deyishadi mana. Mana shuni bitta bossangiz mana obuna bo'ldingiz mana. Obuna bo'lasiz. Agar videomiz sirasi sizga borib turishini xohlasangiz mana bu qo'ng'iroqchalar chiqadim deb bossangiz mana. Mana shuni obuna bo'lgandan keyin bossangiz 3ta qo'ng'iroqcha chiqadi. Mana shuni FC deganini bitta bosib qo'ysangiz bo'ldi. Bizning videolar sizga birinchi bo'lib internet yoqsangiz tushadi. Mana bu like'dan bitta bosib qo'yasizlar, agar malol kelmasa bo'ldi akalar. Shu bilan sizga videolarimiz postoyanni internet yoqishingiz bilan birinchilardan bo'lib boradi. Obuna bo'lgan bo'lsangiz o'zi mana shu holatda turgan bo'ladi. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz o'sha mana shu holatga turgan bo'lsa, albatta podpisatsiyani bosib, mana podpisatsiyani bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani mana shuni yoqib qo'yilsa bizning videolar sizga muntazam bo'ladi. Yaqinlarga jo'natib turasizlar. Hozir sizlarga chiroyli qilib syomka qilib beramiz. Buqalar qanaqa boqiladi? Otlar qanaqa boqiladi? Shular haqida ma'lumot beramiz. Qanday bosh? Akalar, syomkamiz boshlaydi. Obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Mana shu ekraningizning o'ng tarafida mana shu yerda obuna bo'lish tugmasi bor. O'shani bosib qo'yasiz. Mana shu yerda obuna bo'lish tugmasi bor. Obuna bo'lib yaqinlarga jo'natib qo'yinglar. Bular hammasi toy choqlar ekan akalar. Endi sizlarga bir boshdan tushuntiramiz. Endi joyi chatoq ekanini kommentariyaga yozishlaring mumkin. Hozir aytganimdek, bu joylar buqa boqishga mo'ljallangan joy. Otni probaga olib kelishgan ekan. 50 ta, 20 tasini sotishibdi. Qassob akalarimiz olib ketishdi. Xullas foyda zo'r bo'ldi aka deyishdi. Xudo xolasa, bularni endi bugun erta Toshkentga chiqib ketadigan, u tayyor bo'lib turibdi. Semirganda toylar. Mana bular kichinaroqlar ekan. Bular kelganda vash kichina bo'lgan ekan. Sentyabrda olingan ekan. Bularda oziq-ozoqiga keladigan bo'lsa akalar, mana bu yemida makkani yormasi, bug'doyni yormasi, kepak. Mana shu uchalasini aralashtirib, silosni somonda tashab turib, ustiga yem tashab qo'yishar ekan ikki mahal. Bittasi primerno shu holatida 3 kilodan yeyapti, 3 kilodaydi-da. 3 kilo ertalab, 3 kilo kechga shu aralashma yem deydi ekan mana. Mana shu toylar suvi pastdan turar ekan. Bu oyog'i og'rib, oyog'iga yem tushib qoladi. Endi suvni bersa yemdan keyin bunaqa bo'lmaydimi desam, yo'q, shunaqa bo'lgan yo'q deyishadi. Pastdan suv uzilmaydi ekan. Su pastdan turadi, shunga urgani bo'lib turadi otlar. Shunaqa gaplar akalar mana. 6 oy davomida yemlanibdi. Endi kelganda to'g'ri toyligida bunaqa yem berilmagan kuchli. Oz-ozdan ko'paytirib, hozir chiqqan holati ertalab bitta otga mo'ljallab 3 kilo solinar ekan, kechga mahal 3 kilogram o'sha makka, bug'doy, kepak aralashmasi 3 kilo bo'ladi akalar. Shularni berilar ekan. Oldi hozir akamiz aytyapti 220 kilo, 230 kilo go'sht qiladi deyishyapti. Qo'yug'i suyug'iga hammasini bo'lib olsa, o'sha 180 kilo atrofida go'sht bor toylar ekanda, qo'yug'i suyug'iga-da. Buni bizda yevormaydi otni go'shtini, Toshkentda yaxshi ketadi. 70 mingdan-da so'yib oladingiz-da, 70 mingdan so'yib olinar ekan. Xullas akalar, foyda bor ekan. 180 kilo bo'lganda ham 12 million. 6 millionga olganimizda 6 million foyda. Yemuncha yemiga chiqib ketsa 3 milliondan 4 million tashlaydi ekan bittasi. Ancha 6 oyda 4 milliondan tashlayapti jonivorlar. Faqat endi addenli kletka kletka qilib otxona qilishar ekan. Inshaalloh bitsa
Adenlikka biz syomka qilamiz. Hozir talpa turibdi. O'sha molxonaga shuni to'sib-to'sib bo'lib tashab qo'yish kerak akalar. Otdan ham zo'r foyda bor. Ot boqqanlar yozib qo'yinglar. 3 oy, 4 oyda yetilarga. Bu toyidan olgan ekan akamiz. Shuni hisobiga uzoqroq boqilibdi. Lekin buni ham tish buzgani, yoshi kattaroqni olinsa 3 oyga bormasa yetilarga. Tez yetiladi bular ham. O'zi ot boqqanlar biladi. Bir 6 tariqlikda hoji bobomiz uydan chiqargandik. Meni 2 oy, 3 oy boqaman shu bilan yetiladi deyishganda. O'shanga bularda ham tish buzgani tez yetilarganda. Mana toylar. Toychoqlari zo'rlardan ekan lekin. Ertalab yemini yiyapti akalar bular. Xudo xolasa erta, bugun erta mashinaga yuklanib olib ketilar ekan. Bu 6 oy bo'pti. Xullas qo'yug'i suyug'iga shu hozir 6 oyda har bittasi yebichgandan tashqari 4 milliondan tashlaydi ekanda inshaalloh. Alloh barakasini bersin. Mana shu zulda boqilyapti akalar. Endi xudo xolasa otxona bitsa, addeni kletka qilib bo'linadi, oxiri ham balandroq bo'ladi. Kommentariyaga yozishingiz mumkin, ot bunaqa pastda yemash kerak deyishingiz mumkin, to'g'ri. Faqat probaga olib kelingan otlar ekan, foyda zo'r bo'libdi xudo xolasa. Buqalarga keladigan bo'lsak, bu joyda o'zlarini mollarini bollar ekan. Bola qora zo'rlaridan ekan. Mana bular shves buqalar. Qirg'izistonning shvetlaridan, bular ertalabki oziq-ovqatni yeb olgan, bular ikki mahalli rejimda turar ekan. Ertalab beriladi va o'sha kechga mahal beriladi. Suvini ichib, yemini yeb, suvini ichib bo'pti. Bularda oziq-ovqatga kira somon silosi beriladi. Uning ustiga kunjara, sholxa, kepak mana shularni aralashtirib, hozirgi kunda necha kilo yedi? Bittasi ertalab necha kilo berasiz primerni? 3 kilo, 3 yarim kilo yeyapti. Bir mahalliga aralashib, sholxa ham borda unchada. Sholxa, kepak, kunjara hammasini aralashmasini 3 kilo berilyapti bir mahalliga. Mana bularni qo'yg'i suyi qanchadan keldi aka bular endi? 14 milliondan aylandi. 14 milliondan aylandi. Qancha bo'ldi bog'laganingizga? Shu 1 hafta 10 kun. 1 hafta 10 kun bo'ldi. 1 hafta 10 kun bo'pti, olib kelishganiga xudo xolasa, mana shu bug'doy o'rimgacha yetiltiramiz deyapti. Alloh barakasini bersin. Mana shu usulda boqiladi, ikki mahalli rejim. Tagi istashka ekan, nima emas, g'ish emas. Mana bir tarafga sidi yog' chiqib ketar ekan, go'ngini har kuni ikki mahal tozalanadi. Ertalab oziq-ovqatni bergani bitta tozalanadi, abitdan kechki mahal oziq-ovqatni bergani yana bitta tozalanadi. Bog'lar o'zi yetizavor ekan, ha? Bug'doy sezongacha bemalol yetilar ekan. 14 milliondan qo'yg'i suyug'iga yetib kelgan mollar. Bu yerda akalar 350-260 chiqadi kilolar, ha? Kattalar, ha? 400 kiloga bormaydi, lekin kattasi. Yo'q, 380 kilo akalar. 380 kilo atrofida ekan eng kattasi. 300 kilodan 380 kilogacha bo'lgan tirik vazndagi buqalar akalar. Mana shular ikki mahalli rejimda boqilyapti. Shu silos somon. Silos qancha beradi? Ko'pchilik so'raydi. Silos bilan somonni qancha kilogramm beradi? Primerni 8 kilo yedimi? Yo'q, kilosi emas u. Mana ustalardan yelim tog'ora bor-ku. Ha, yelim tog'ora. Ha. O'shanda somon bilan silos aralashmasi. Bir tog'ora beriladi. Hali men berardim bu qolam, xuddi o'shanaqa ekan. Ha, ha. Men ham xuddi o'shanaqa bir tog'ora bosib berilardi, keyin ustiga o'sha yemini tashlab berasiz, bo'ldi. Ko'pchilik qancha beradi, o'shan kilosini ham to'shni ayting dedi. Endi masalan bu qoyiz kattaroq bo'lsa, yelim tog'orida jinni qo'shasiz. Bu qoni endi katta kichik, katta. Uni o'zingiz bilan yemini, xashagini berganingizda molni qonini chiqishiga qarab turib beraverasiz. Masalan mana kichikroq bo'lsa, bir tog'ora bersangiz ortib qolishi mumkin. Ertasiga o'shanday ortib qolyapti, sak ozroq bersangizlar bo'laveradi. Endi yemin nima shuncha kilo beriladi deb aytilmaydi. Molni yeyishiga, o'zi hazm qilishiga, o'zgarishiga qarab qo'shib boraverasiz. Masalan, mana mol zo'r o'zgaryapti ekan mana. Bunga ozgina-ozgina qo'shib borsangiz bo'ladi. O'zgarishi ham tez bo'ladi. Bu o'ziga nima deydi, qorni ham katta, bo'yi ham katta, mol boshqalariga qaraganda. O'shanga qarab bu nimasini silos bilan somonni molni qonini chiqishiga qarab beraverasiz akalar. Lekin mana shularga hozir bir tog'oradan beriladi, yelim tog'orada. Bir tog'oradan silos bilan somon aralashmasi, uni ustiga o'sha kepak, sholxa, kunjarani aralashtirib turib, 2,5-3 kilo atrofida berilar ekan. Endi bu ham o'sha o'zgarishiga qarab turib, sekin-sekin qo'shib boriladi. Mana. Oddiy ekan, hech qanaqa buni yashiradigan joyi yoki boshqasi yo'q. Oldi tish buzgan bularni? Ha, bor ekan. Oldi tish buzgan, ha? Oldi tish buzgan buqa. Nechta bor bu yerda buqa? 20 ta. 20 ta buqa ekan-ku. Bug'doyni o'rilishiga xudo xolasa yetiltiramiz deyapti inshaalloh. Mana hammasi yotibdi akalar. Ertalabki oziq-ovqatini yeb, suvini ham ukulon zo'r chiqqan ekanda oxirida, ha? Bitta qo'yasiz, ichidan tashlab qo'yasiz, hammasi ichadi. Ha? Shulangada bu otlardek ekan mana.
Şimdi ben ki buzağçılarda giyeyim, buzağlar attı ki özü ahırı pastayan durar ki ben. Toylar diyeyim, aldı çiz buzgandırı kottaları. Yok. Çıkarken yok mu hala? Yok yok. İlk kottası bu 2 yaşta. İlk kottası bu 2 yaş. Degin toylar zor sevini koptu. İşte 6 milyondan koyu koyu suyu alın geneken. Bu da kalası hazır. Koyu koyu suyu suyu verilseyem 12 milyondan aşıp kalar geneken. Bu da kalası. Şimdi rastgele çıkartıp taşıladı. Mesela Mekke'ni ekip ödeyiz, buğdayı ekip dondun ödeyizden çıksa yine arzdan düşerken. Satı asayız. Şu rastgele çıkartıp taşıyız. Şu akıla sahabı böyle şunu yine siyom kemizi özünün koyası gitti. Hemen işleri geç, çorbası Allah'a barak eylesin. Hekemiz dua böyle, çorbaları bundan da rivajlanıp. Doğrusu yenge otkona bitken de. Kili bitti siyom kekılamız. Otları yine adlenli kılınladı. Lekin kementerede doğru için esler bu. Malhanaki mucurlengen, joyge. Proba yapıp gelişken. Toylar lekin zor. Hiç kesel mesela bu madem mi? Ha? Yok, ben ayağım ağırak. Tikte buldu. Lekin doğala vardı izin mi? Ha, bana başlıyor. Ayağım ağırak. Sal ağırak durdu. Uşan taşkadı yurt pekinde var. Doktor leçen aslan kılı yaptı. Bastı yakış bir tane daha olası. Bunlar da akıda böküp kalır için menese yok bilesler. Otisini yiğide sıra çıkarırlar. Lekin semirişi derecesi başka hayvanlar yakalayan güle tez semirer. Sağ boylu akiler.